Afg'onistonda qizlar uchun nikoh yoshi balog'at yoshiga bog'lanmoqda. The Times nashri xabariga ko'ra, Tolibon yetakchisi Haybatulloh Oxunzoda nikoh va ajrashish tartibiga oid yangi qonunni tasdiqlagan. Huquq faollari bu qizlar uchun 9 yoshdan nikohga yo'l ochish mumkinligini bildirmoqda. Shuningdek, endi nikoh vaqtida qizning sukut saqlashi ham rozilik sifatida qabul qilinadi. Bungacha mamlakatda qizlar uchun minimal nikoh yoshi 16 yosh edi. Tolibon qizlarning 6-sinfdan keyin o'qishini taqiqlagandan so'ng majburiy va erta nikohlar soni sezilarli oshgani aytilmoqda. Norasmiy hisob-kitoblarga ko'ra, qizlarning qariyb 70% erta yoki majburiy nikohga duch kelgan. Bu nikohlarning 66% 18 yoshga to'lmagan qizlarga to'g'ri keladi. Faollarga ko'ra, ayol hatto muntazam zo'ravonlikka uchrasa ham, eri uzoq muddat yo'q bo'lsa yoki oilani moddiy ta'minlamasa ham, erining roziligisiz ayol mustaqil ravishda ajrasha olmaydi. Bolalikda turmushga berilgan qizlar esa faqat voyaga yetganlaridan keyingina nikohni bekor qilishni talab qila oladi. Bugungi kunda taxminan 4,7 million afg'on oziq-ovqat tanqisligi bilan yuzlashmoqda. Shu sabab ayrim oilalar tirik qolish uchun voyaga yetmagan qizlarini turmushga berishga yoki pul evaziga boshqa oilalarga topshirishga majbur bo'lmoqda. Tolibon rasmiylari bo'layotgan barcha e'tirozlarni rad etib, bunday tanqidlarni islomiy tizimga qarshi chiqish deb baholagan. Siz bu borada qanday fikrdasiz? Izohlarda albatta fikrlaringizni yozib qoldiring va ishonchli yangiliklarni vaqt-tuz bilan kuzating.